oqqan daryolar esa oqaveradi. Darvoqi, haqiqiy she'r yozilmaydi. U ko'kdagi chaqin kabi chaqnab sodir bo'ladi. Sizga bitiklari taqdim etilayotgan iqtidorli shoiramiz Bonujon ana shu adabiyot va adolatga tashna silsilaning munosib bir vakilidir. Bonujonning she'rlarini o'qir ekansiz, bolalikka xos beg'ubor o'ynoq tuyg'uni tuyasiz va beixtiyor she'rni qo'shiqqa moyilligini ichki tuyg'u bilan sezgandek hikoya qilgingiz keladi. Qiyin ekan kimnidir kutish va kun bo'yi hijronni yutish, anglamabman bir haqiqatni unutganni kerak unutish. Hayollardan uchirish kerak, sog'inchlarni ichirish kerak, hatto unga qilmay qo'ng'iroq, sokin hayot kechirish kerak. Zor qilganga zorlanmay yasha, zorlanganga intilib yasha, qadringni bil bir kuni kelib, xuddi sendek zor bo'lsin o'sha.